Hammaga salom. Sizlar bilan dangasa bloger. Hech kimga sir emaski, itlar insonlarning eng yaxshi do'stlari hisoblanadi. Ular aqlli, vafodor, quvnoq va qiyin paytda yordamga kela oladilar. Lekin faqatgina itlar emas, odam bilan do'stlashadigan boshqa tur jonzotlar ham bor. Sut emizuvchilar va qushlar, hatto baliqlar ham. Odam bilan do'stlashganini internetda ham ko'rish mumkin. To'g'ri, ular do'stlikni odamlardek emas, boshqacha tushunishi mumkin. Lekin bu voqealardan hayratlanmasdan iloji yo'q. Pelikan Big Bird 2014-yilning boshida dunyo Big Bird laqabli qushni tanidi. Kuchli bo'ron tufayli to'dasidan ajragan bu qush o'limga mahkum edi. Lekin uning baxtiga Tanzaniyadagi safari lageri xodimlari uni topib oladi. Bu keyinchalik mustahkam do'stlikka aylanadi. Tasodifiy uchrashuv edi. Lagerning menejeri Jeffri Big Birdga baliq ovlashni hatto uchishni ham o'rgatdi. Biroz g'alatiroq eshitilsa-da, lekin Jeffri haqiqatdan uddaladi. Garchi u shunchaki qo'llarini silkitib, oldida yugurib yurgan xolos. Aftidan hatto shunaqa yondashuv ham yordam berishi mumkin ekan. Safari xodimlari qarovida pelikan tez o'rnini tiklab oldi va 12 kg vazn yig'di. Yovvoyi tabiatda kerak bo'ladigan bilimlardan tashqari, u ko'zoynak va jurnallarni ham o'g'irlashni o'rgandi. Umuman oilaning to'laqon a'zosi va uy hayvoniga aylandi. Hamma uni o'z to'dasiga qaytadi deb o'ylardi, lekin afsuski bunday bo'lmadi. U qayiqda sodir bo'lgan halokat tufayli vafot etdi. Yoriko laqabli guban. Do'stlikni uzoq yil ushlab turish yetarlicha qiyin. Endi bu do'st baliq ekanligini tasavvur qiling. Bu shunchaki bo'lish mumkin emas. Yapon akvalangisti Hiroyuki Araka bu fikrga qo'shilmadi. Mana 20 yildan beri Araka Yorikni parvarishlaydi. U baliqlarning moviy guban turiga mansub. Hozir u Asuma suv osti bog'ida yashaydi. Ular ilk marta uchrashganida Yorika kasal bo'lib, o'z o'ljasini tuta olmayotgan edi. Araka uni davolab, kuniga 5 tadan qisqichbaqa berib boqdi. Davolanish atigi 10 kun davom etgan bo'lsa-da, uning aytishicha, Yorikaning ishonchiga kirishga shu payt yetarli bo'lgan. Malakali Daverning aytishicha, har kim ham baliqqa ovqat berib, uning ishonchiga kira oladi. Lekin uni silaydigan darajada ishonchiga kirish mumkin emas. Aftidan bu vaziyatda faqat yillar davomida sinalgan do'stlik yordam bera oladi. Aytgancha, yaqinda olib borilgan tekshiruvlar natijasida baliqlar inson yuzini taniy olishi aniqlandi. Shunday ekan, Yorika va Arakawa do'stligi haqiqiy. Bu fan bilan isbotlangan. Jessica laqabli begemot. Ba'zida o'gay ota-onalar haqiqiylaridan yomon emas, hatto ulardan ham yaxshiroq bo'ladi. Jessikaning hayoti bunga misol bo'la oladi. 2000-yilda Mozambika va Janubiy Afrikadagi suv toshqini tufayli ko'p insonlar jabrlandi. Tabiiyki, bu ofat hayvonlarga ham ta'sir ko'rsatdi. Daryolardan birining qirg'og'ida begemot bolasini topib olishgan, suv toshqini uni ota-onasidan ajratib yuborgan bo'lsa kerak. Hatto oyoqqa tura olmaydigan darajada kuchsiz edi. Uni topib olganlar uni yaqinda tug'ilganini aniqlashdi. Bu kindigidan bilinardi. Bu yoshda onasidan ajragan kichkintoy uzoq yashamasligi aniq edi. Lekin bu juftlik uning tuxumning sarig'i, qaymoq va sut aralashmasini berib oziqlantirishdi va unga Jessica deb ism qo'yishdi. Shunday qilib ular begemotning o'gay ota-onalariga, itlari esa akalariga aylandi. U bahaybatligi, og'irligi va katta tishlariga qaramay, u juda ham muloyim edi. U hozir boshqa begemotlar bilan yashasa ham, o'gay ota-onalarini sog'inadi va tez-tez kelib turadi. Maria laqabli g'oz, sobiq sotuvchi Dominik Erler har doimgidek bog'da ko'lmak oldida aylanib yurardi. Nimagaligi noaniq, lekin o'sha kuni unga bir g'oz ergashib yura boshladi. Rostdan ham, Maria nega aynan shu insonga ergashganini hech kim bilmas edi. Shu kundan boshlab ularning g'ayrioddiy do'stligi boshlandi. Erler g'ozga yegulik bera boshladi va tez orada g'oz uning oldidan ketmaydigan bo'ldi. Hatto rash qila boshladi. Faqat itlarni emas, unga yaqinlashgan boshqa insonlarni ham yaqinlashtirmas edi.
Maria hatto yangi do'stini uyigacha kuzatib bormoqchi bo'ldi. Ularning do'stligini hech nima buza olmadi. Oradan 1 yil o'tgach, bog' ta'mirlanguncha Maria va ko'makdagi boshqa jonivorlar vaqtinchalik Los-Anjelesga zooparkka olib o'tishdi. Dominik uni ko'rgani zooparkka ham borib turardi. Vog'oz qayerda bo'lmasin, ular do'st bo'lib qolishini aytdi. Zooparkdagi veterinarlar Ugoz erkakligini aytdi va uning ismini Mario deb o'zgartirishga to'g'ri keldi. Qarg'a Fegin. Qarg'alar ajoyib va eksotik uy hayvonlariga kiradi. Lekin Fegin laqabli qush oddiy uy hayvoni emas. Vicky Kenward kichik uyiniga qaraganda endi qochib chiqqan qushcha bor edi. Vicky uni qattiq jarohatlanganini tushundi. Ekspertlarning aytishicha, qushchani onasi tashlab ketgan. Qushcha qattiq jarohatlangan bo'lsa, keyin olib ketadi deb aytishgan. Lekin Vicky qushchani tashlab ketmagan. Vicky ehtiyotlik bilan qushchani uyga olib ketib, unga qarashni boshlagan. Qush katta bo'lsa, uchib ketadi deb o'ylagan edi. Lekin qush uchib ketmadi. Fegin ozod qush va xohlagan paytida yovvoyi tabiatga uchib ketishi mumkin. Lekin qarg'a Vikini bir o'zini qoldirgisi kelmadi. Qarg'a odamdan tarbiya olgani uchun qarg'aligini ham bilmay qoldi. Fegin it bilan o'ynab va ko'chaga aylangani chiqadi. Fegin qarg'aga o'xshab ham uchmaydi. Vikini aytishicha, Fegin uchishni sport turi deb o'ylaydi. Fegin esa uchishdan zavq oladi. Avstraliya buqa akulasi. Dunyoda necha xil hayvon bo'lsa, bitta akula odamga bo'ysunmaydi. Chelyusti filmiga qaraganda, akulani ahmoq beshafqat va birorta odamni abetga yuborsa bo'ladi deb o'ylaymiz. Aslida akulani odamni o'rtog'i deya olmaymiz. Lekin bir qiziqarli voqea topdik. Rick Anderson diving va suv sport instruktori Avstraliya. U haqiqatan akula bilan o'rtoq. O'shandan beri ular orasida qattiq aloqa paydo bo'lgan. Rick ehtiyotlik bilan yaqinlashib, akulani silashni boshladi va undan so'ng qo'lida ushladi. O'shandan beri odam bilan dengiz ovchisi o'rtasida do'stlik paydo bo'lgan. Har safar Rick suvga tushib akula yashash joyiga borsa, akula albatta salomlashishga keladi. Agar Rick uni quchoqlamasa, akulani achchig'i kelar ekan. Albatta akula har doim ham bir joyda turmaydi, lekin har doim Rick bilan tanishgan joyiga borar ekan. Bu ajoyib voqeaga qaramaganda, Rick akula bilan o'rtoq bo'lishni maslahat bermaydi. Axir ular yovvoyi hayvon va biz ularni yovvoyi instinktlarini hurmat qilishimiz kerak. Sher Kiara. Sherlar mushukka o'xshab g'urillashni bilmaydi. Bilganda Kiara o'zini o'gay otasiga shunday ovoz chiqarar edi. Kiara juda kichik edi. Uni hayotida Adolf paydo bo'lgan. Adolf chaqaloqni boqib, u bilan o'ynagan edi. Natijada ular orasida juda qattiq aloqa paydo bo'lgan. Shunchalik qattiq aloqa bo'lganki, ko'p yillardan so'ng Kiara katta bo'lib qolganda ham o'gay otasini esdan chiqarmagan. Ha, u otasini juda qattiq yaxshi ko'rardi. U Adolf bilan kuni bo'yi quchoqlashishga tayyor. Xo'p, keling kuzatamiz. Kiara kichik yovvoyi hayvon, lekin eshitganlar Kiaraning rohatlanishini. Kiara kuchli yovvoyi hayvon. Lekin eshitinglar, qanchalik rohatlanishini. Od Zekson. Roderick Olson hayvonlarni juda yaxshi ko'radigan odam. Olsonda har doim ko'p ot bor edi. Lekin Zekson degan ot haqiqatdan ajoyib. Taxminan olinganidan so'ng 10 yildan keyin u ko'r bo'lib qoldi. Bunaqa ahvolda ko'pincha fermerlar otlarini biror joyga tashlab kelishadi. Axir ulardan foyda kelmaydi. Lekin Olson bunaqa qilmoqchi emas edi. U baxtsiz otga yordam berdi. Boshida osonmas edi. Lekin vaqt o'tib, Zekson to'liq egasiga ishona boshladi va uning ko'zi bilan ko'rishni o'rganib oldi. Oddiy ot bilan ko'r otning orasida katta farq bo'lsa, Olsonda adirlarga chiqib va tez yugurishga xalaqit bermaydi. Zekson o'zini ehtiyot tutadi va hayotdan zavq oladi. Uning egasi unga yordam beradi. Agar video yoqqan bo'lsa, videoga like qo'yib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Sizlar bilan Dangasa blogi.